Tushda jannat ko'rishning ta'birlari. Tush ta'birlari haqidagi kitoblarda tushda jannat ko'rish bu shod va xurramlikni bildirishi keltirilgan. Shunga ko'ra kishi tushida jannatda yurganini ko'rsa, bu ko'p yaxshiliklar topishi va murod maqsadlariga yetishini bildiradi. İnsan tushida jannat mevalaridan yeganini ko'rsa, bu yegan mevalari miqdoricha ilm topishini anglatadi. Agarda inson tushida jannat eshigini yopib qo'yilganini va o'zini kiritilmaganini ko'rsa, bu kishini ota-onasini ranjitganiga ishora bo'ladi. Kimki tushida jannatga yaqinlashib, yana ortga qaytganini ko'rsa, bu tush ta'biri kishiga o'lim xavf solishi, lekin tirik qolishini bildiradi. Tushida inson tepalik yoki bog'ni jannat deb o'ylayotganini ko'rishi, bu ulug' bir insonni yaqini bo'lishiga dalolat bo'ladi. İnsan tushida jannat tomon yo'lga otlanganini ko'rsa, bu haq yo'liga kirishiga ishora bo'ladi. Tushida kishi jannatda Kavsar bulog'idan suv ichganini ko'rishi, bu dushman ustidan g'alaba qilishini anglatadi. Agar erkak kishi tushida jannat ko'shklaridan biri unga berilganini ko'rsa, bu go'zal va oqila bir ayolga uylanishini bildiradi. Shuningdek, tushda jannat ko'rish bu taqvoga, minnatga va kasal bo'lishga ham ishora bo'lishi mumkin.